Assalomu alaykum hammaga. Bugun mana yana bitta Sevgi keldi. Sevgi sotilyapti. Kawasaki ZX6R. 2013-yil, 16 000 пробег. Holati yaxshi. Hozir haydab yurishibdi o'zi. Pul kerak, boshqa narsa olishmoqchi, shunga sotilyapti. Balonli yangi qo'yilgan, oq qora korpusda. Demperi bor. Пробег i 16 ming пробег. Ovozi ham чётки, qahramonlarga bemalol dokumentni otib, qo'rqmasdan yurasizlar. Hech qanaqa штрафной degan narsalar bo'lmaydi, xudo xolisa. Narxi 7500 dollar, yana kelishtirib berishadi, xudo xolisa. Bemalol telefon qilib gaplashasizlar, egalar nomerini qoldiramiz. Yaxshi apparat.